Assalomu alaykum, sizlar bilan Zohirjon Abdunazarov, doktor Zohirjon YouTube kanali orqali ko'rishib turganimdan xursandman. Bugun sizlar bilan ko'rishimiz haqida gaplashamiz. Nega endi bu mavzuda tanladim? Chunki ko'rish nima o'zi? Agar oddiy odamdan so'rasangiz, ko'rish qobiliyatingiz qanaqa, yaxshimi? Ha, yaxshi yoki yomon. Meni ko'rishim yaxshi, meni ko'rishim yomon. Shunday javob olasiz. Lekin ko'z shifokorida, ya'ni oftalmologiyada bu narsa unday emas. Bizni ko'rishimizni ham turlari bor. Bular ikkita. Birinchisi periferik ko'rish, ikkinchisi markaziy ko'rish. Periferik ko'rish nima? Periferik ko'rish siz to'g'riga qarab turibsiz, yon tomondan nimadir sharpa keldi. Buni siz sezasiz. Demek buni siz ko'ryapsiz, bu periferik ko'rish. Endi markaziy ko'rish nima? Markaziy ko'rish bu siz qayerga qarasiz? Uzoqdagi predmetgami yoki yaqindami yoki boshingizni buribmi? Biror narsaga qaradingiz, o'sha narsani ko'rdingiz. Bu markaziy ko'rish. Endi markaziy ko'rish, periferik ko'rish, bu narsani ajratish va bu narsani tekshirishda nima ahamiyati bor degan savol yoki mana shu sizlarga berayotgan ma'lumotni nima qizig'i bor deyishingiz mumkin. Albatta, bu narsani juda katta ahamiyati bor, juda katta o'rni bor. Ya'ni ba'zi bir kasalliklarimiz bor, insonni markaziy ko'rishi buzilmaydi, lekin periferik ko'rishi kamayib boradi va inson bu narsani sezmay qoladi va natijada periferik ko'rish butunlay yo'q bo'lib qoladi. Tasavvur qiling, sizi periferik ko'rishingiz yo'q. Buni qanday tasavvur qilish kerak? Buni oddiy bironta list olingda, listni o'rang, dumaloq qilib va shu list orqali qarang. Mana bunday shaklda. Qarang, tasavvur qiling, siz to'g'rini ko'rib turibsiz, lekin atrofingizdagi narsani ko'rmaysiz, yoningizdagi narsani ko'rmaysiz. Bu juda ham muhim hisoblanadi. Xo'p, periferik ko'rishimiz qaysi kasalliklarda buziladi? Birinchi kasalligimiz bu glaukoma kasalligi. Ikkinchi kasalliklarimiz bu bosh miya kasalliklari, bosh miya o'sma kasalliklari, bosh miya travmalari yoki bosh miyada kelib chiqadigan qon aylanish buzilishi bilan bog'liq kasalliklar. Ya'ni bu kasalliklarimizda bizning periferik ko'rishimiz ma'lum darajada buziladi va bizga xalaqit berishi mumkin. Xo'p, markaziy ko'rishimizni bilamiz, juda ko'p kasalliklar markaziy ko'rishimizga ta'sir qiladi va o'sha kasalliklarda faqat markaziy ko'rish buziladigan kasalliklarimiz bor, bunda ham qiyin. Tasavvur qiling, siz periferiyani ko'ryapsiz, lekin qayerga qarasangiz o'sha joy qora nuqta bo'lib ko'rinmayapti. Bu juda noqulay holat bo'ladi. Ya'ni to'r pardani makula sohasi bilan bog'liq bo'lgan kasalliklarimiz, makula distrofiya yoki makulani razrifi yoki bir qancha o'sha shunga o'xshash kasalliklarimiz bizning markaziy ko'rishimizni yo'qotib qo'yadi. Ya'ni siz qayerga qarasangiz o'sha joy dog' shaklida ko'rinadi, atrofni siz ko'rasiz. Shu uchun ko'z shifokorlari ko'rishni ham turlarga ajratgan va ko'rish turlarini ham tekshiradi. Ya'ni periferik ko'rishni biz maxsus perimetr apparatlarida tekshiramiz, ko'ramiz. Va markaziy ko'rishni biz o'sha siz bilgan o'sha harflardan tuzilgan Galavin jadvali orqali tekshiramiz. Endi markaziy ko'rishni ham o'ziga xos xususiyatlari bor. Bu xususiyatlarini biz kelgusi mavzularda to'liq yoritib o'tamiz. Hozir qisqacha aytib o'taman. Bu markaziy ko'rishimizni ta'minlovchi juda katta bir ko'zni o'ziga xos vazifasi bor, ya'ni ko'zni emas, ko'z gavhari va ko'zni muskullarini. Siz yaqinga qarasangiz ham, uzoqqa qarasangiz ham shu siz qaragan predmetni aniq ko'rish xususiyati. Bu akkomodatsiya xususiyati hisoblanadi. Akkomodatsiya xususiyati 40-45 yoshgacha ko'zda aniq ishlab, sizga yaqinni va uzoqni tiniq ko'rishda yordam beradi. Kelgusi videolarimizda akkomodatsiyani batafsil tushuntirib o'tamiz va akkomodatsiya
suslashadigan yoshda, ya'ni 40-45 yoshdan keyin akkomodatsiya suslashadi va yaqin ko'rishimiz xira bo'ladi. Shu mavzuda to'liq sizlarga ma'lumotlar berib o'taman. Ma'lumot bergan ma'lumotlarimiz yoqqan bo'lsa, kanalimizga obuna bo'lishni unutmang va kelgusi videolarimizni kuzatib boring. Siz uchun qiziqarli bo'lgan ma'lumotlarni berib boramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling.